بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيز ومحترم مؤمن مسلمان، منا جديم بر مبارك الله سبحانه وتعالى نين رحمته بركاته مغفرته بطن مؤمن مسلمان لرجع إنسانيتك يرزقك يغلى ديجان xayrli, fayzli bir buyuk oyning arafasida turibmiz. Alloh taolo payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning hadislarida kelgan duolarda, vorid bo'lgan duolardek, Parvardigoro bizga Sha'bonni barakotli qilgin, Ramazonga bizni yetkizgin deb duo qilganlar. Parvardigoro bizga bu Sha'bon oyining oxirlarini barakotli qilgin, Ramazonga tinchlikda, xotirjamlikda, ofiyatda o'zingni erishtirgin yo Robbi. Azizlar, Ramazon oyi bu mu'min musulmonlarni, nafaqat mu'min musulmonlarni, butun yer yuzidagi insoniyatni, yer yuzidagi barcha Alloh taolo o'zi yaratgan maxluqlarni boshiga rahmati ilohiy yog'iladigan, Allohning fayzi, barakoti tinimsiz inadigan bir muborak oydir. Bu oyning fazilatlari, ulug'liklari haqida juda ham ko'plab oyatlar, hadislarni gapirib o'tishimiz mumkin. Ammo bir narsa bu oyning fazilatiga, eng katta fazilat bo'lishiga asos bo'la oladi desak bo'ladi. U ham bo'lsa, ushbu oyda Alloh subhanahu va taolo insoniyatni, bashariyatni ikki dunyo saodatiga erishtirish maqsadida, ikki dunyo saodatiga erishishi uchun o'zining muqaddas Qur'oni, muborak Qur'oni, hidoyatchi bo'lgan Qur'onini nozil qilganligi ushbu oyning fazliga, ulug'ligiga kifoya qiladigan, yetarli bo'ladigan eng katta dalillardan biridir. Demak, Ramazon oyi ana shunday fayzlar, rahmatlar, Alloh subhanahu va taoloning yaxshiliklari mu'min bandalarning ustiga yog'iladigan ulug' oy ekan. Shunday ekan, Alloh subhanahu va taolodan iltijo qilib so'raymiz. Ushbu oyning rahmatidan, barakotidan, mag'firatidan, yaxshiliklaridan hammamizni, shaxslarimizni, oilamizni, farzandlarimizni, ota-onalarimizni, mahalla ko'ylarimizni, diyorimizni, vatanimizni, butun insoniyatni Alloh taolo bahramat qilsin. Ushbu oyni munosabati bilan yer yuzidagi barcha mu'min musulmonlarga, xususan diyorimizdagi mu'min musulmonlarga, diyorimizga, xalqimizga o'zining rahmatini, o'zining barakotini, o'zining mag'firatini va albatta va albatta tinchlik va osoyishtaligini tinimsiz yog'dirishini o'zidan so'rab qolamiz. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamdan bir hadis rivoyat qilingan. Imom Ahmad o'zlarining musnadlarida keltiradilar. Sahobalardan Shaddad ibn Aws aytadilarki, bir kuni Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bilan bir qancha sahobalar birga edik. Shunda Rasululloh alayhi salatu va sallam bizga qarab aytdilarki, sizlarning oralaringizda begona yo'qmi dedilar. Ya'ni musulmon bo'lmagan ahli kitoblardan yoki musulmon bo'lmaganlardan birorta odam yo'qmi dedilar. Shunda biz yo'q yo Rasululloh dedik. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shunda eshiklarni mahkam yopinglar deb hammalariga la ilaha illalloh vazifasini yukladilar. La ilaha illalloh deyishni Rasululloh alayhi salatu va sallam ularga o'rgatdilar. Bir muddatdan keyin ana shu kalimani ikki dunyo saodatiga asos bo'lishligi haqidagi bashoratlarini alayhi salatu vassalom sahobi ikromlarga demak o'rgatdilar. Bu oy la ilaha illalloh muhammadur rasulullohni, bu oy zikrni, tasbihni, bu oy Qur'oni Karimni ko'p aytiladigan oy, bu oy Alloh subhanahu va taolodan rahmatni, mag'firatni, gunohlarga Alloh subhanahu va taoloning kechirishini so'rab, afu so'raydigan oy, bu oy oilamizga, mahallamizga, vatanimizga, dinu diyonatimizga, butun xalqimizga yaxshiliklar so'raladigan oy. Ana shunday fazildan, ana shunday fursatdan, shunday munosabatdan to'g'ri foydalanishni Alloh taolo barchamizga o'zi muvaffaq qilsin. Alloh taolo yana bir marotaba butun insoniyatni, bashariyatni, mu'min musulmonlarni, diyorimizdagi barcha mu'min musulmonlarni bu oyning barakotidan o'zining hidoyati bilan, o'zining rahmati bilan, o'zining yaxshiliklari bilan o'zi rizqlantirsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.